O'zbekiston Respublikasi Davlat soliq qo'mitasining tashabbusi bilan vatanimiz konstitutsiyasi qabul qilinganligining 30 yilligiga bag'ishlab ishlab chiqilgan 30 yil va 30 yosh uchrashuvi loyihasining hududiy bosqichi bugun Buxoroda bo'lib o'tdi. Loyihada viloyat davlat soliq organlarida 30 yil yoki undan ko'p vaqtdan buyon ishlab kelayotgan tajribali mutaxassislar va tizimda mehnat qilayotgan 30 yoshgacha bo'lgan xodimlardan tarkib topgan tuman davlat soliq inspeksiyalari jamoalari ishtirok etdilar. Loyiha shartlariga ko'ra ishtirokchilar o'zlarining chiqishlarini 3 bosqichda yig'ilganlarga namoyon etdilar. Qiziqarli o'tkazilgan uchrashuvda eng ko'p ovoz olgan Romitan tumani juftligi loyihaning viloyat bosqichi g'olibi bo'lib, respublika bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritdi. 2-chi o'rin esa Peshko tumani juftligiga hamda 3-chi o'rin Buxoro shahar davlat soliq inspeksiyasidan qatnashgan jamoaga nasib etdi. G'olib jamoalarga viloyat davlat soliq boshqarmasining va viloyat davlat soliq xizmati organlari xodimlari birlashgan kasaba uyushmasi qo'mitasining diplom hamda esdalik sovg'alari topshirildi. Bu uchrashuvni tashkil etilgani yosh avlod uchun bir katta motivatsiya. Yangi g'oyalar berish maqsadida o'zini samarali mahsulini beradi deb o'ylayman. Ushbu tanlovdan asosiy maqsad ustoz-shogird an'analarini davom ettirish va bu orqali o'sha soliq tizimining oldingi bosqichlari va hozirgi yutuqlarni o'zaro chambarchas bog'lashdan iborat hisoblanadi. Bu yaxshi bir soliq tizimi xodimlari o'rtasida bu tadbir ko'tarinkilik ruhda o'tkazildi. Bunda men Romitan tuman davlat soliq inspeksiyasi xodimi sifatida qatnashib faxrli birinchi o'ringa loyiq deb topildim. Tadbir davomida Buxoro san'at ustalarining chiqishlari yig'ilganlarga o'zgacha kayfiyat bag'ishladi. Ta'kidlash kerakki, tashkil etilgan loyihaning asosiy maqsadi faxriylarning hayotiy malakasini yoshlarning kreativ fikrlari bilan uyg'unlashtirish orqali shakllanadigan innovatsion yondashuv negizida soliq xizmati faoliyati samaradorligini kuchaytirish, ustoz-shogird an'analaridan oqilona foydalanish va ularni sifat jihatdan yangi ko'rinishda saqlab qolishdan iborat.